eng qiymati past insonlar bilimsiz insonlar ekan. Bilimsiz inson eng past tabaqadagi insonlar hisoblanar ekan. Bilimsiz hech nimani bilmaydi. Faqat bilim deganda tepada aytib o'tdim, agar eslaydigan bo'lsa, bilim faqat din bilimi emas. Din bilimi bilan qorin to'yib bo'lmaydi. Dinda bitta stanovni ishlatishni qanday ishlatish haqidagi oyat hadis topolmaymiz biz. Buning uchun o'sha stanov haqida o'qigan odam bilan faqat o'shani aldamaslik halol ishlashlikni shariat ko'rsatib qo'ygan. Sanoat deydi, ishlab chiqarish, hunarmandlar, bularda alohida o'zini bilimi bor, hunari bor. Bu degani nima degani? Na bir dini haqida, na dunyosi haqida hech qanaqangi bilimga ega bo'lmagan inson eng qiymatsiz inson hisoblanar ekan. Shuning uchun biz bugun chetda o'tirganlar, uydagi boshliqlar o'tirib biz deganlik, opoqlar, bizda opoq endi opa dadalar deylik, katta dadalar, dadalar, amakilar, tog'alar, bugun bizni bilimsiz bo'lishga haqqimiz yo'q. Sabab bizdagi hayot darsini bolalarimiz bizdan o'rganadi.